1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ta darvozani, akalar, sizlar uchun bonus narxlarda qilib beramiz, akalar. O'zimiz darvoza yasab chiqaryapmiz, bilasizlar. O'shaning uchun, akalar, bemalol narxni aytalaman. Undan tashqari mana bunaqa kanchalarimiz ham bor. Tanlab olaverasizlar, akalar. Bu darvozalarimiz 2025-yilda chiqqan trenddagi darvozalar. 1 million 700 minglik darvozalarda, akalar, sizlar uchun 1 million 200, 1 million 300 mingga yasab beriladi, akalar. 3 qavat bo'ladi, 2 qavat bo'ladi, bemalol qilishingiz mumkin. Mana bu zamoklarni ko'rasizlar, mana bu ruchkalari. Garantiyali, eng qizig'i, akalar, 5 yildan 7 yilgacha garantiya beramiz. Mana bu posonimiz ham 2025 da chiqqan yangisi. Mana bu Samarqand poson, akalar. Bu ham 2 qavat, 3 qavatdan bo'ladi, shumkalari bo'ladi. Bu ham 5 yildan 7 yilgacha garantiya. 16 kishi ko'tardik buni, to'g'risi. 15-16 kishi zo'rg'a ko'taramiz. Ha, bunimiz tarax fason, akalar. Bu ham qilib beramiz. O'zi aslida 1 million 350 mingdan yasalyapti. Sizlar uchun 1 million 100 mingdan qilgizdirib beramiz, akalar. Afsona nomidan chiqinglar. Bu darvozamiz ham, mana bu darvozamiz afsona fason, akalar. Afsona yangicha narxda chiqqan. Bu hali hech qayerda yo'q. Bundan ham zakaz qilaverasizlar. 2 qavat bo'ladi, shumkalari bo'ladi, akalar. Uyingizga, joyingizga tushsa, pastda nomerlarga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Buni ham narxi 1 million 200, 1 million 250 ming atrofida bo'ladi. Xullas, akalar, kelinglar, ko'ringlar. Biz har doim eng arzonlardan va garantiyasi borlardan ko'rsatamiz. Chunki ertaga olib borganingizdan keyin bu uyingizda zanglab ketsa, sizga bo'lmaydi. Like bosamiz, kanalga obuna qo'yamiz, izlayotganlarga jo'natib qo'yamiz.